Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, buyuk davlat va siyosat arbobi Islom Abdug'aniyevich Karimovning rafiqasi Tatyana Akbarovna Karimova 26 avgust kuni 72 yoshda qarshiladi. Tatyana Karimova ommaviy axborot vositalarida ko'p chiqish qilmagan. Jurnalistlarga uning biografiyasi tanish emas. Global tarmoqlarda ham Tatyana Karimova haqidagi ma'lumotlar kam uchraydi. Mashhurlar hayoti kanali Tatyana Karimovaning biografik ma'lumotlarini qo'lga kiritdi. Tatyana Karimova Azizova 1948-yilda Rossiya Federatsiyasining Xabarovsk shahrida harbiy xizmatchi oilasida dunyoga kelgan. 1952-yilda u ota-onasi bilan O'zbekiston SSR Farg'ona viloyati Quvasoy shahriga ko'chib o'tdi. 1966-yilda o'rta maktabni tugatgan Tatyana Azizova 1971-yilda Samarqand kooperativ institutining texnolog muhandis mutaxassisligi bo'yicha tamomlagan. O'z mehnat faoliyatini 1975-yildan O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi Fanlar Akademiyasining iqtisodiyot institutida boshlagan. 1982-yilda iqtisod fanlari nomzodi ilmiy darajasini olgan. Tatyana Azizova Islom Karimov bilan 1971-yilda turmush qurgan. Ularning 2 nafar qizlari Gulnora va Lola hamda nabiralari bor. Tatyana Karimova turmush o'rtog'i Islom Karimov bilan ilk tanishuvini shunday xotirlaydi. Islom Abdug'aniyevich bilan 1970-yilda Samarqandda Muhandislik texnologiya fakultetining oxirgi kursida o'qigan kezlarim tanishganmiz. Birinchi uchrashuvimiz ularning akalari Ibod G'aniyevichning uyida bo'lgan. Ibod G'aniyevich rafiqasi Xayriniso Sultonovna mening amovachcham edi. Men talabalar yotoqxonasida istiqomat qilar, darsdan keyin ularnikiga tez-tez mehmonga borib turar edim. Ibod G'aniyevich oqko'ngil, aqlli va odamshavanda inson, boz ustiga yaxshi suhbatdosh ham edilar. Yangi yil eshik qoqib turgan kunlarning birida opamnikida o'tgan navbatdagi mehmondorchilikdan so'ng endigina ketishga taraddud qurib turganimda bir yigit kelib qoldi. Uni menga Ibod G'aniyevichning ukasi deb tanishtirishdi. Bu Islom Abdug'aniyevich edilar. Birinchi uchrashuvimizda deyarli gaplashmadik. O'shanda opam yo'ldan kelgan mehmon qo'lini yuvish uchun ko'zidan suv quyib berishimni so'radilar. Keyin oila davrasida yana bir necha bor uchrashdik. Kechagidek yodimda. Martning 7-chi kuni. Ayni bayram arafasi edi. Ko'klarning xush iforiga to'la iliq havosi. Shug'alab yog'ib o'tgan yomg'irdan keyin atrof borliq toza, musaffo va go'zal bo'lib ketgan. Ko'klamlarda osmon parchasi aks etar, ko'ngillar yorishib, farahbaxsh hislarga lammolim to'lgan edi. Men talabalar yotoqxonasida edim. Ittifoqo meni birov so'rab kelganini xabar qilishdi. Kelgan inson kim ekanini tasavvur ham qilolmaganim rost. Chiqib ko'rdimki, meni yo'qlab kelgan odam Islom Abdug'aniyevich ekanlar. Meni xiyobonda sayr qilishga taklif etdilar. Biz ilk bor yolg'iz o'zimiz ko'rishib, gaplashib turgan edik. Tabiat, ob-havo, o'qish haqida suhbatlashdik. Odatiy suhbat, lekin sayr asnosida Islom Abdug'aniyevich to'xtab, hech kutilmaganda menga turmushga chiqasizmi deb so'radilar. Men uchun bu mutlaqo kutilmagan hol edi. Qanday izohlashni ham bilmayman. Aql vaziyatni hali to'liq anglab, baholab bo'lmasdan qalb va yurak ha deya javob berib bo'lgan edi. Ko'ngil shubhayu gumondan xoli kezlarda shunday bo'ladi. Men bu insonning ichki kuchi, samimiyati, jozibasi, qat'iyati va nedir bir ohangrabosini sezgan bo'lsam kerak. Men ha deya javob berdim. Bari ana shunday kechgan edi. Bor yo'g'i bir necha qisqa uchrashuv. Islom Abdug'aniyevich aprelda ota-onamdan qo'limni so'ragani Quvasoyga bordilar. To'yimiz may oyida dastlab Samarqandda, keyinroq Quvasoyda bo'lib o'tdi. Tatyana Karimova 1996-yildan Sog'lom avlod uchun xalqaro nodavlat xayriya jamoat fondi prezidenti lavozimida faoliyat yuritib kelmoqda.
2007-yildan O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nomidagi ilmiy-ma'rifiy yodgorlik majmuasi Vasiylik kengashi a'zosi. 2016-yildan Islom Karimov nomidagi Respublika xayriya jamoat fondi Vasiylik kengashi a'zosi. Hozirda u Islom Karimov muzeyini yaratishda turli loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirishda. Shuningdek, mustaqil O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov xotirasini abadiylashtirish bo'yicha turli tadbirlarda faol ishtirok etmoqda. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizdan esa uzoqlashmang.